Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar. Madaniyat va ma'rifat telekanalida ziyorat ko'rsatuvining navbatdagi sonini tomosha qilib turibsiz. Ziyorat ko'rsatuvi ijodkorlarining safari Xorazm viloyatida bo'lib turibdi. Xorazm viloyatidagi eng ulug' qadamjolar, muqaddas ziyoratgohlar, buyuk zotlar haqida sizlarga ma'lumotlarni taqdim etib boramiz. Madaniyat va ma'rifat telekanalidan uzoqlashmang. Bugungi ziyoratimizni boshladik. Demak, qadrli do'stlar, kuzatuvchilar, bugun ziyoratimiz davomida Xorazm viloyati Shovot tumanida joylashgan buyuk mutasavvifflardan biri Yusuf Hamadoniy hazratlar haqida sizlarga ma'lumotlarni beramiz. Xaritadan manzilni o'rganishdan ko'rganimizda o'rtacha 30 km atrofidagi masofa bor ekan. Demak, bugungi ziyoratimiz davomida sizlarga ham eng qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Marhamat. Kalit. Sizdan ham ma'lumot olsam maylimi Yusuf Hamadoniy hazratlar haqida? Shovot tumanida joylashgan ekan. 30 km uzoqlikda deyishdi. Urganchda qayerdan aynan o'sha Shovot tumaniga ziyoratgohga ketish mumkin? Ziyoratgohga istalgan joydan borsa bo'ladi. Dehqon bozoridan, bozor taraflaridan xohlagan marshrutlar, taksilar bor, shular bilan. U o'rtacha narx qancha? O'rtacha 15 ming, 20 ming. Kishi boshiga. Rahmat aka, salomat bo'ling. Qadrli yurtdoshlar, demak, ko'rdingiz, Urganch dehqon bozoridan o'rtacha 10-15 ming so'mga Shovotni o'sha ziyoratgohgacha borish mumkin ekan. Demak, xulosa qilish mumkinki, sizdan faqatgina kelishga nisbatan xohish bo'lsa bo'ldi. Demak, muqaddas ziyoratgohlarda yana ko'rishamiz. Bizni ziyoratimiz boshlandi. Do'stlar, qadrli kuzatuvchilar, teletomoshabinlar, har doim ziyorat ko'rsatuvini tasvirga olish jarayonidan avval mashinani buyurtma qilib qo'yardik, lekin bugun o'rtacha masofa 30 km bo'lganligi va ketish yo'li joyi aniq bo'lganligi sababli taksi xizmatidan foydalanishga qaror qildik. O'rtacha aytganlaridek 10-15-20 ming so'mga bemalol Shovot tuman ziyoratgohigacha yetib borish mumkin ekan va yana bir jihatga alohida e'tibor berishingizni so'ragan bo'lardim. Agar ziyoratga yoki sayohatga bormoqchi bo'lsangiz, mehmonxona tanlashda shundoqqina katta yo'lning ustida bo'lsa, sizga istalgan hududingizga borishga qulaylik bo'ladi. Demak, taksi to'xtatamiz hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shovot tumaniga boramiz. Kishi boshiga 10 ming so'mdan bersak bo'ladimi? Bo'ladi. Aha, rahmat. Qani, ketdik. Demak, qadrli kuzatuvchilar, yana bir bora eslatib o'taman, ziyoratga yoki sayohatga boradigan bo'lsangiz, quyoshdan to'sadigan ko'zoynaklarni yoki teringizni yopadigan yengilroq kiyimlarni kiyib olishingizni tavsiya qilgan bo'lardik. Va albatta hozir ziyoratgohga kiramiz va sizlarga ma'lumotlarni taqdim etib boramiz. Yana bir bora ko'rsatuvimizning maqsadini eslatib o'tmoqchiman. Sizning ham ziyoratingiz sababchi bo'lish bizning asosiy maqsadimizdan biri. Sizni ziyoratgohlarda ko'rsak, bizning ham murodimiz hosil bo'lardi. Demak, biz boshladik. Ziyoratgohga kelganda albatta ziyorat qoidalariga amal qilishni unutmang. Agar ziyorat qoidalari haqida to'liq ma'lumot bilmasangiz, ziyoratgohning kirish eshiklari atrofida aynan ziyorat qoidalari haqida ma'lumotlar keltirilgan bo'ladi. O'sha ma'lumotlarni o'qib, so'ngra ziyorat qoidalariga amal qilish kerak. Biz hozir ushbu ziyoratgoh imom bilan gaplashib qo'yganmiz. To'g'risi tanimayman o'zim ham. Kirib hozir sizlar uchun manfaatli bo'lgan ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Madaniyat ma'rifat telekanalida ziyorat ko'rsatuvini kuzatishda davom eting. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, xormanglar. Ziyorat ko'rsatuvi bilan Sirojiddin man. Kuni kecha Xushnud domla bilan gaplashgandik. So'ng qilasizlar. Men Xushnud domla. Aha, yaxshimisiz domla. Xushvaqt bo'ling. Charchamayapsizlarmi? Ziyorat ko'rsatuvini bugun aynan mana shu Yusuf Hamadoniy ziyoratgohida olib, yurtdoshlarimiz uchun ham manfaatli bo'lgan, qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni bersak. Menimcha aynan xorazmliklarning o'zi ham Yusuf Hamadoniy ziyoratgohiga qiziqishadi, chunki kelganimizda erta tong bo'lishiga qaramasdan allaqachon mashina ziyoratchilar kelib, bu yerni ziyorat qilib o'zlari uchun ma'lumotlarni olib ketishayotgan ekan. Xorazm viloyatimizda eng katta ziyoratgohlardan hisoblanadi.
Nafakat Xorazm. Başka Qo'shni respublikalardan ham ko'plab ziyoratchilar kelib, ruhiy ma'naviy oziq olib ketadigan bir ulug' bir maskanlardan hisoblanadi. Domla, keling suhbatimizni Yusuf Hamadoniy hazratlarini o'sha hayot faoliyatlari bilan bog'lasak. U kishi kim bo'lganlar? Qanday kasb bilan shug'ullanganlar? U kishining avlodlari hozirgi kungacha bormi? Ajdodlari kim bo'lgan? U kishidan bizga qanday meros qolgan? Shu haqida gapirib bersangiz. Rahmat. Hozir mana shu turgan joyimiz Xorazm viloyati Shovot tumani Beshmergan mahallasida Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi joylashgan. Mustaqillik sharofati bilan barcha ziyoratgohlar obod qilingani kabi Yusuf Hamadoniy ziyoratgohi ham keng ko'lamli obodonlashtirish qurilish ishlari amalga oshirilgan. O'zlari qayerda tavallud topganlar? Yusuf Hamadoniy hazratlari Eronning Hamadoniy viloyati Buzanjit qishlog'ida shu milodiy 1048 yilda tavallud topganlar. Demak, Erondan kelib shu yerda o'zlarining kasblari bilan shug'ullanganlar. Ha. Yusuf Hamadoniy hazratlari o'sha davrda Bag'doddagi Nizomiya madrasasiga talaba bo'lib o'qishga kiradilar. O'sha paytlarda yetuk alloma Shayx Abul Isoq hazratlari mashhur Nizomiya madrasasi mudarrisi bo'lganlar. Yusuf Hamadoniy hazratlarini iste'dodli, ixlosli ekanliklarini ko'rib, katta e'tibor qaratib Yusuf Hamadoniy hazratlariga fiqh, falsafa va mantiq ilmlari bo'yicha saboq beradilar. Yusuf Hamadoniy hazratlarini Xorazm diyoriga tashrifi milodiy 1105-1115 yillarga to'g'ri keladi. Yusuf Hamadoniy hazratlari tariqat tasavvufi yo'nalishi bo'yicha Qodiriya sulki asoschisi Abdulqodir Giloni, ya'ni G'avsul Azam pir bilan ham suhbat bo'ladilar. Yusuf Hamadoniy hazratlari markaziy Osiyo hududida Hojagon tariqatiga ilk bor asos solganlar. Yusuf Hamadoniy hazratlari shogirdlari Hoja Hasan Andoqiy hazratlari bilan Xorazmga safarga chiqadi. Xorazm shohlar poytaxti Gurgan shahriga yetib kelishadi. Xorazm shoh bu shayx hazratlarini katta hurmat va e'zoz bilan kutib olib, shayx hazratlarini shu o'zlarini tariqatlarini yuritishlik uchun katta xonaqoh qurdirib beradi. Yusuf Hamadoniy hazratlarini silsilai shariflari payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning sahobalari Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ga borib taqaladi. U kishini ota-onalari taqvolli insonlar bo'lishgan. Yusuf Hamadoniy hazratlari ilk saboqlarini qishloqlarda olib, hasovatni chiqarib, keyinchalik Isfixon shahridagi madrasalarda tahsil oladi. Domla, Yusuf Hamadoniy hazratlari Xorazmga necha yoshda kelgan bo'ladilar shunda? Yusuf Hamadoniy hazratlarini shogirdlari Hasan Andoqiy hazratlari bilan kelishligi shu 57 yoshlarida kelgan bo'ladilar. Domla, u kishining avlodlari haqida ham ma'lumotlar bormi? Keyinchalik avlodlari davom etdimi? Yusuf Hamadoniy hazratlarini avlodlari to'g'risida ma'lumotlar yo'q. Bag'dodda 15 yilga yaqin yashaydi. Tasavvuf ta'limoti bo'yicha yetuk olim darajasiga erishishadi. Albatta, bu maqomga erishishida ustozlari Shayx Abul Isoq Shiroziy hazratlarini roli katta bo'ladi. Yusuf Hamadoniy hazratlari o'sha joyda xonaqoh ochib, Xorazm, Eron, Xuroson, Arabiston, Hindiston o'lkalaridan ko'plab shogirdlar keladi. Yusuf Hamadoniy hazratlari ularga asosan fiqh va tafsirdan saboq beradi. 1112 yilda Xojagon tariqati asoschisi bo'lgan Abdulqodir Giloniy, ya'ni G'avsul Azam pir bilan uchrashib hamsuhbat bo'ladilar. Shundan keyin Markaziy Osiyoga tasavvuf ta'limoti asosida
ilk bor Xo'jagon tarikatiga asos solganlar. Yusuf Hamadoniy hazratlarini Xorazm diyoridagi faoliyati 1105-1115 yillarga to'g'ri keladi. Domla, ushbu ziyoratgoh hududida qadimiy quduq ham bor ekan. Mahalliy aholining aytishiga qaraganda, uzoq yillardan bu quduqdan foydalanishgan. Avval juda kichik bir xaroba holatdagi quduqni keyinchalik aholi maxsus quduq shaklida keltirishgan. Suvini ham shirin deyishyapti. Haqiqatan ham yoshi urug'lardan bizni ham ishitishimizga qaraganda avvaldan bo'lgan quduq. U vaqtlarinda o'zi shuni buloq shaklida chiqib turgan, ana keyinchalik aholi tomonidan, keyinchi ziyoratchilar tomonidan ularga bir qulaylik bo'lishligi uchun suvlardan olib ichib bahramat bo'lishligi uchun mana shunday holatda tayyorlab qo'yilgan. Domlab, bu yerda o'sha hozir maqbarani ko'ryapmiz. Ushbu maqbarada haqiqatan ham Yusuf Hamadoniyning o'zlari dafn etilganlar, to'g'rimi? Yusuf Hamadoniy hazratlarini jasadi bo'yicha har xil gap-so'zlar bor. Ya'ni ko'pchilik manbalarda o'zlarini tug'ilib o'sgan Hamadon viloyati Buzanjit qishlog'ida dafn qilganligi, keyingisi Yusuf Hamadoniy hazratlari Xorazm Movarounnahrda ham faoliyat ko'rsatib, ayrim bir manbalarda Maruvga qo'yganligi, keyingi ma'lumotlar haqiqatan ham Yusuf Hamadoniy hazratlari o'zini Xo'jagon tariqatini Xorazm diyorida tarqatganliklari, bu yerda ham ko'plab shogirdlar bo'lganliklari, u kishiga shu hurmatlari katta bo'lganliklar sabablari Xorazm viloyati mana shu Shovot tumanidagi Beshmegan qishlog'ida ham maqbara qurilgan. Uni haqiqiy jasadlari qayerda ekanligi to'g'risida aniq bir ma'lumotlar yo'q. Domla, keling ko'rsatuvimiz ananasiga ko'ra hozir maqbarani oldiga borib, o'tganlarni haqiga bitta Qur'on tilovat qilsak-da, ana undan so'ng suhbatimiz davom ettirsak. Ma'qulmi? Ma'qul, Sirojiddin. Ketdik unda. بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن الرحيم Domla, hozir asosiy eshikdan kirishda o'ng tomonda ham, so'l tomonda ham qabrlar borligini ko'rish mumkin. Kirib hozir birgalikda shu qabr egalari bilan ham tanishtirib o'tsak. Yaxshimi? Hop. Rahmat. Sirojiddin, bu yerda 3 ta avliyoning qabri mavjud. Hozir turganimiz G'avsul Azam pir. 1112 yillarda Yusuf Hamadoniy hazratlari Abdulqodir Giloniy, ya'ni G'avsul Azam pir bilan uchrashib ham suhbat bo'lganlar. G'avsul Azam Abdulqodir Giloniy hazratlari Qodiriya suluki asoschisi bo'lganlar. Yusuf Hamadoniy hazratlarini ham Xorazmga kelib, Xo'jagon tariqatini yoyishlikda ushbu zotni hissalari ko'p bo'lgan. G'avsul Azam Abdulqodir Giloniy hazratlari ham Eronni Giloniy viloyatida tug'ilganlar. Bu qabr Abdulqodir Giloniy hazratlarini qabrlari. Abdulqodir Giloniy hazratlari ham Eron shahrini Giloniy viloyatida tug'ilganlar. Milodiy 1077 yilda Qodiriya suluki asoschisi bo'lganlar. Yusuf Hamadoniy hazratlari bilan milodiy 1112 yilda Yusuf Hamadoniy hazratlari bilan hamsuhbat bo'lganlar. Bu tarafda Yusuf Hamadoniy hazratlarini qabri bilan Said Hamadoniy hazratlarini qabri. Bu Yusuf Hamadoniy hazratlarini qabrlari. Ayrim manbalarda ramziy deyiladi, ayrim manbalarda haqiqiy deyiladi. Lekin aniq ilmiy izlanishlar hali olib borilgani yo'q. Bu qabr Said Ali Hamadoniy hazratlarining qabri. Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra
Yusuf Hamadani'den tahminen 100 yıl keyin Said Hamadani dünyaya kelgan. Said Hamadani Hazretleri ham Yusuf Hamadani Hazretlerinin avlatları hisoblanadi. 1314 yılda İran şehrinde ziyoli ailede tavallud topganlar. Said Hamadani Hazretleri ham tasavvuf talimatı yüzesinden köpkine eserler yazıp kaldırırlar. Aynısı şu devletin başkarış meseleleri yüzesinden hem eserler yazıp kaldırırlar. Domla rahmat malumatlar için en doşa hali gəpləşkən kuduğumuzun aldığı başlayıq da biz hem sudan tatıp görsək. Rahmat. Hadi gettik önden. Bana bu boyagi aytgan quduq. Aha. Qani kirinchi marhamat. Mahalladagi keksa avlod vakillari bu yerda bir quduq ekanligini aytishadi. Aniq kim tomonidan qanday holatda qazilganligi to'g'risida ma'lumot yo'q. Lekin qadimiy deyishadi. Qadimiy lekin buni ichi rosa chiroyli qilingan ekan. Chiroyli nimada? Ichidan bir tekis g'isht terib chiqqan ekan-a. Xorazmda shunday quduq qilishadi. Tegiga, tagiga tut daraxtidan sol deb aytiladi. Sol qilib ustiga g'ishtdan terib chiqishadi. Ha, eng tagida demak tut daraxti bo'ladi. Tut daraxtidan sol qilinadi, sol deb aytiladi. Keyin ustiga g'ishtdan terib chiqishadi. Bu demek yan atrafı küçük etmezlik için. Ha, yan atrafı küçük etmezlik için. Domla, yani bir cihette cüce yakın masrafadan su çıkan ekan. Benimce 3 metre nar borsa. Bizde Xorazm şaraitede yer az su yakın. Aha. Yakın. Şunu hesabıge yer kore gelen ki bir yarım 2 metre ayrımcı aileden 3 metreden ki su çıkadı. Aha. Ben şu suyunu tahmin tatıp görsem. Bu yerde oturken 80 yaşlı ana khanı ettiler ki Dımşırın Rusu bu yerine suya degen gapını ettiler de kanı tahmini koreylikçe kanaka iken. Şu kegen ziyaretçiler hem suda içip suda içip uylagi olmam yetişedi. Ha uyge. Şu babasın tabarik deyip. Uşu ziyaretgahını faizge faiz koşup durgen joylardan biri hisoblanadi. Suvni hozir ta'mini ko'rdim, ozgina sho'rligi bor, lekin qanaqadir yoqimli ta'm. Bizni Xorazmda suvlarimiz ozgina sho'r-ku. Sho'r bo'yana ki ko'p narsamiz sho'r. Men Xorazmda bunaqa yaqin joydan quduq chiqib suv olish mumkinligini rosti o'ylab ham ko'rmagan ekanman. Qarang, nari borsa 3 metr uzoq suv chiqadi. Bizda shunday. Bu suv qurimaydi hech qachon. Yozning issig'ida ham. Yo'q. Ham yana bir joyi kuduğun su soğuk oladı, muzdayı oladı. Aha. Muzdayı oladı. Kışta biraz ilse gerek. Kışta ilik oladı. Aha, kışta ilik oladı. Kışta ilik oladı. Yazıdan muzdayı oladı. Hakikaten. Alakta turba hamut kazılgın. Suyla tazat turşuk için masama koyulgan. Tezce su tazat turladı. Aha. Yaşa. Kanı? Çıkaylı gün dedi onu. Rahmet. Domla, majmua hududida o'sha qadimiy masjid ham bor ekan-a? Yusuf Hamadani ziyoratgohida shu mahallaning masjidi ham bo'lgan. U masjidda 5 vaqt namoz, juma namozlari o'qib turilgan. U masjid bu tarafta bo'lgan. Aha. Keyin mustaqillikdan keyin 92-94 yillarda Yusuf Hamadani ziyoratgohida katta obodonlashtirish, ko'kalamzorlashtirish ishlari amalga oshiriladi. O'sha paytda yangidan masjid quriladi. Aha. Va yana bizga mutasaddilarning ma'lumot berishiga qaraganda Yusuf Hamadoniy majmuasi qayta rekonstruksiya ishlari olib borilayotgan ekan. Hozirda o'sha masjid atrofi ham yangilanayotgan haqida aytishdi-da. Keling o'sha masjidni ham ichini borib ko'rsak-da tanishsak. Ma, yaxshimi? Qani ketdik.
yangi masjid bu. Aha. Bu masjid 94 yıllarda yangidan zamonaviy qilib qurilib, ro'yxatdan o'tgan. Hozir mana masjidga kiramiz. Mana masjidimiz. Bu masjidning sig'imi 300 kishilik. Oddiy kunlarda 25-30 nafar, juma kunlarinda 300-350 nafar namozga kelib ibodatini ado qiladi. Rahmat. Domla, hozir masjidning ichiga kirib bir narsani ko'rdim-da, ortiqcha hashamat, turli ranglardan foydalanmasdan oddiygina shaklda qurib o'tkazilganiga mana qayta ta'mirlash jarayonida bu masjid o'zgartirilib, kengaytiriladimi yoki o'z holida qoladimi? Hozirgi qarorga asosan bu masjid kutubxona bo'lib qoladi. Demak, necha yuz o'rinlik bo'ladi? 1100 o'rinlik zamonaviy masjid bo'ladi. Aha, juda katta masjid qurilar ekan, demak. Juda katta masjid bo'ladi. Bu ziyoratgohda yana turizm salohiyatini rivojlantirish maqsadida chet davlatdan kelgan ziyoratchilar uchun 50 o'rinlik mehmonxona quriladi. Tahoratxonalar bor. Keyin hunarmandlar markazlari, do'konlar qurilishi rejalashtirilgan. Aha. Domla, mana hozir maxsus qaror chiqqan. Bu yerni kengaytirish, turistik salohiyatini yana ham oshirish bo'yicha. Endi bu qurilish ishlari qachon yakuniga yetadi? Ziyorat ko'rsatuvchi ijodkorlar balki navbatdagi Xorazm viloyatiga kelganimizda tayyor holatda ham ko'rsatishimiz mumkin bo'lar balki. Qurilish ishlari hozir jadal ravishda amalga oshirilmoqda. Rejaga ko'ra shu 1 yil ichida chiroyli qurilishlarni yakunlab ziyoratchilarni ixtiyoriga topshirish niyatidamiz. Sizga bugungi javoblar uchun, samimiy suhbat uchun minnatdorligimizni bildiramiz va bizni Xorazm viloyatidagi safarimiz davom etadi. Rahmat katakon do'stlar. Rahmat. Salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Sizlar ham olib borayotgan ishlaringizga Alloh taolo o'zi madadkor bo'lsin. Safarlaringiz bexatar bo'lsin. Rahmat katakon. Salomat bo'ling. Rahmat. Qadrli yurtdoshlar, aziz teletomoshabinlar, Madaniyat va Ma'rifat telekanalida ziyorat ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Ziyorat ko'rsatuv ijodkorlari Xorazm viloyatida bo'lib, Xorazmning e'tiborga molik bo'lgan qadim ziyoratgohlari, muqaddas shaxslari haqida sizlarga ma'lumotlarni taqdim etib boryapmiz va ko'rsatuvimizning ushbu sonida Shovot tumanida joylashgan Yusuf Xomadoniy ziyoratgohi haqida sizlarga ma'lumotlarni berdik. Agar Xorazm viloyatining Shovot tumani yo'lingiz tushsa, albatta ushbu ziyoratgohga kelasiz degan umiddamiz. Ziyorat ko'rsatuv ijodkorlarining maqsadi ham yagona, siz azizlarning ziyoratingizga sababchi bo'lish. Muqaddas ziyoratgohlarda yana ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.